Turkiyalik doimiy mijozimiz do'konimizga tashrif buyurdilar. Mana, ayollarga Shirottini limited kolleksiyasidan qilib berdik. O'zlariga Tsar Bombani yettitalik modelidan. Mana, ranglarini alishtirib beruvdim. Juda ham xursand bo'lib yoqtirdilar. Abi, nasıl saat? Beğendiniz mi? Abi, Allah razı olsun. Çok çok yaxshi. Çok beğendim. Teşekkür ederim. Teşekkür 7 ederim. Saate bir saat parasını aldım. Çok güzel. Çok İnşallah. teşekkür ederim. Çok Ama beğendim. Parasını söylemedim önce. Parası sana kalmış. Teşekkür ederim. Çok beğendim saati. Evet. Çok Sağ güzel. olun, Çok sağ teşekkür olun. Ederim. Mijozlarimiz, mana, Tsar Bombani yettitalisi. Bu endi misol uchun yettita rang bor. Aslida buni 10 xil, 12 xil qilsa bo'ladi. Misol uchun тёмный синий ремешок iga bu yoqda mana shu rangdan тёмный синий ga misol uchun oq bezel qo'ysa bo'ladi, yashil qo'ysa bo'ladi. Oq ремешок iga misol uchun yashil bezel qo'ysa bo'ladi. Juda ham ajoyib ko'rinishga keladi. Bu xolos juda ham sifatli narsa. Çok güzel. Çok beğendim. Çok zo'r. Rahmat. Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Razı olsun. Inshaalloh hammani do'konimizda kutib qolaman.